Qani usta, yurg'izing. O! Yarimtaga yurdi, yarimtaga. Haqiqiy gibrid bo'ldi mashinamiz, texnikamiz 1400 talik motorni 140 taliga qo'yildi mana. Ishga bitta baho bering. O'ta jima usta, плавно zo'r ishlayapti. Hamma tomonlama. Taglar o'rnashlari hammasi чётко bo'ldi. Korpusga vibratsiya yo'qmi? Yo'q. Hammasi yaxshi. Hozir nima ishlari qoldi endi buni? Yig'ishtirish ishlari qoldi. Suvlarni ulab, bundoq xohlasa. Bu nasosiga уже ulandi, nasoslargacha. Nasosda ulandi. Xudo xohlasa yig'ishtirib bersangiz, navbatdagi ish nima bo'ladi bunda? Kosmetikada краска ishlarini boshlab olingan o'zi. Уже boshlab, bola tagini tayyorlash boshlabdi. Xudo xohlasa. Akalar, ustani ishlariga bitta layk bosib qo'yasizlar, xizmat bo'lsa nomerlarni qoldiraman, sahifalarni ham отметка qilaman, ishlarini ko'rsangiz bo'ladi. Olib kelaverasizlar, qisqa muddat ichida xudo xohlasa chiroyli qilib beramiz. Заводской o'ynadi, interkullerlari ham o'ynadi, konditsioner radiatorlari ham o'ynadi. Переделка haqiqiy заводской bo'ldi. Birga bir переделка bo'ldi. Xudo xohlasa akalar, bu proyektimiz tez kunda bitadi. Bitgandan keyin xudo xohlasa tanib bo'lmaydigan darajada chiqadi bu texnikamiz. Haqiqiy hayotga qaytadi. Layk bosib, shunaqa texnika haydaydigan barcha tanishlarga ulashib qo'ying. Eng qizig'i, mana shu motorlar bizda сборный holatda keng assortimentda bor. Запчасть uchun 0077 Qodirxonga aloqaga chiqing.